deputat bu insonlarni uyiga gazini yo svetini yoqib beradigan inson emas. Shu deputatlarning o'zi byudjetni o'marishiga, byudjetni talon-toroj qilmasligiga qanday kafolatlar bor? Bu menimcha, men shaxsan shunaqa deb hisoblayman. Prezidentga yoki rejimga bo'lgan xiyonat bu. O'zbek o'zini qiynab tashlagan. Aynan o'zbekni qarzdor bo'lishi, aynan chet elga borib ishlashi va kosasini oqarmasligi ham o'sha to'ylarda oqibatida. O'ziga qulay va o'zi uchun ma'qul bo'lgan insonni deputat bo'lib o'tishini xohlash deb hisoblayman. Boshqa hech narsa emas. Hozir yonimda o'tirgan insonning ismlari Shohruh Alibekov. Shohruh aka 22 dekabr kuni bo'lib o'tgan saylovda Samarqand shahar kengashiga o'z nomzodini qo'ygan, lekin bu saylov okrugida birorta nomzod 50%dan ko'p ovoz ola olmagani uchun bu okrugda 5-yanvar kuni qaytadan saylov o'tkazilishi kerak. Bugun biz Shohruh aka bilan o'tgan saylovdagi yutuq va kamchiliklar to'g'risida suhbatlashmoqchimiz. Shohruh aka, 22 dekabr kuni saylov qanday o'tdi? Assalomu alaykum, avvalambor. Saylov yomon o'tmadi umumiy olganda. Yaxshi bo'ldi. O'zimiz orzu qilgan, o'ylagan marralarda qanaqadir ma'noda erishdik. Haqiqatda saylovchilar insonlarni ongi o'zgargan. Eng qiziqarli, eng qiziqtiradigan narsa eng yomon muammo bo'ladigan masala bu loqaydlik edi. Xalqimizda o'zgarish katta. Mana albatta haqiqatan shaffof bo'lish uchun juda ko'p imkoniyatlar yaratilgan. Saylovchilarning o'sha elektron ro'yxati deyilyapti. U narsalar qolaversa odamlarning o'zini qiziqishi paydo bo'lgan. Haqiqatda insonlar qiziqishda aynan nimada ko'rdingiz odamlardagi? Odamlardagi qiziqishda shu ko'rganimiz to'g'ri aytish mumkin saylovchilar soni oldingi saylovga kelgan odamlarning soni foizlarda ko'p belgilangani bilan aslida u foizlarda faqat belgilanib qolinadigan deb aytsak to'g'ri bo'ladi menimcha. Bu hozirgi saylovlarda haqiqatda odamlar o'zi qiziqib, chin yurakdan o'sha saylovlarda qatnashish uchun o'ziniga ma'qul ko'rilgan o'sha nomzodga ovoz berish uchun keldi. Endi odamlarning mana bu saylovoldagi jarayonlardagi beradigan savollari o'zgargan. Odamlar haqiqatda bu saylovlardan juda ko'p narsani kutyapti aslida. O'zbekistonda turli burchaklarda, saylov okruglarida aynan saylov kuni yo'l qo'yilgan turli qonunbuzarliklar to'g'risida xabarlar keldi, juda ko'plab chiqdi, haligacha chiqib turmoqda. Sizning okrugingizda shunday holatlar kuzatildimi? Bizning okrugimizda ham bu saylov jarayonida endi qayerda xato bo'lmaydi. Kamchilik hamma joyda bor, hamma joyda kamchilik xato bo'ladi. Endi ba'zi bir holatlarda muammoni kelib chiqishini o'z muammoni o'zini o'rganadigan bo'lsak, negizini o'rganishimiz kerak, har doim ildizini. Muammoni kelib chiqish masalasi, muammosi shundan iboratki, saylov uchastkalarini yoki qolaversa markaziy saylov komissiyasini yoki viloyat shahar saylov komissiyasini to'liq mustaqil emasligida. Aytamiz, mustaqil deymiz, to'g'ri, haqiqatda mustaqil. Lekin uchastka raislari kim? Odatda odatiy davlatdan, byudjetdan oylik oladigan insonlar. Ular ham ertaga rivojlanishini, ertaga yanada kattaroq martabalarga o'tishdi. Qolaversa yanada kattaroq ishlar qilishdi o'ylashadi misol. Ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Insoniylik faktori deb hisoblayman bu narsani. Saylov uchastkalariga menimcha ma'lum bir odamga bog'lanmagan yoki byudjetga bog'lanmagan odamlarni rais etib tayinlanishi ancha maqsadga muvofiq bo'lardi deb o'ylayman. Aynan markaziy saylov komissiyasiga ham bunday odamlar kim bo'lishi mumkin aynan? Bunday odamlar aynan kim bo'lishi mumkin degan savolingizga oddiy qilib aytadigan bo'lsak, aynan bloger bo'lishi shart emas yoki jurnalist bo'lishi shart emas, tadbirkorlar bo'lishi mumkin yoki san'at arboblari bo'lishi mumkin, misol san'atkorlar bo'lishi mumkin. O'zingiz ham tadbirkorsiz. Shahar kengashiga nomzodingiz qo'ygansiz. 5-yanvar kuni 2-turda yana kurashni davom ettirmoqchisiz. Nima deb aytasiz? Tadbirkor bo'la turib, o'zingizga to'q bo'la turib, nima uchun aynan deputat bo'lmoqchisiz? Qandaydir manfaat bormi? O'zi aytishadi, ko'pchilik o'zbekistonliklar odamlar orasida shunday fikrlar bor. Qandaydir manfaatni ko'zlamasa deputat bo'lishga harakat qilmaydi. Sizda bu manfaat nima? Menda manfaat, meni shaxsan o'zi bolaligimizdan bizda uyda, oilada tarbiya boshqacha bo'lgan. Bizda otamiz ham siyosatga juda bir siyosatda uchun faol insonlardan biri hisoblanadi. Siyosat davrasida. Endi meni o'zimning shaxsiy qiziqishlarimga keladigan bo'lsak, albatta bu siyosatga qo'shilishdan bir ma'no, bir maqsad bor albatta. Xalqni dardini kim biladi? Xalq bilan birga odam biladi. Xalq bilan birga kim bo'ladi? Asosan hech qachon xalq bilan birga ma'lum bir idoraning vakili yoki davlat idoralarining vakillari har xil qatlam insonlar bilan uchrashmasligi mumkin, lekin biz tadbirkorlar har xil qatlam insonlar bilan uchrashamiz.
manfaat deganda menda xudoga shukr o'zimga yarasha oilaviy iqtisodiy ahvolimiz yaxshi. O'zim tadbirkorlik bilan shug'ullanganim bilan bir vaqt o'zida boshqa muammolarim, masalalarim yo bir narsaga qarab qolgan yo o'sha mandatga qarab qolgan joyim yo'q. Meni o'sha shahar kengashi o'zi ko'pchilik deputat degan so'zni noto'g'ri tushunadi, noto'g'ri talqin qiladi. Deputat bu insonlarning uyiga gazini yo svetini yoqib beradigan inson emas. Insonlarni umumiy ma'noda turmush sharoitini yaxshilash uchun kurashadigan inson bo'lish bilan bir vaqtda o'zida deputat kim degan narsaga mana bizda davlatimizda haqiqatda oxirgi vaqtlarda juda katta o'zgarishlar, juda ko'p yangiliklarga intilishlar bo'lyapti. Xuddi shu jumladan mana viloyat kengashidagi yoki shahar kengashi yoki oliy majlis palatasi deputatlarini nazarda tutadigan bo'lsak, oliy majlisdagi respublika byudjetini to'g'ri taqsimlanishini inobatga olib hisobini olib borsa, viloyatdagi viloyatda, shahardagi shaharda byudjetini to'g'ri taqsimlanib va to'g'ri maqsadda to'g'ri joyga va to'g'ri vaqtda ishlatilishini nazorat qilish kerak. Menimcha o'sha narsalar o'zini vaqtida va o'zini joyida amalga oshirilsa, menimcha rivojlanishimiz yanada tez bo'ladigan umiddaman. Ya'ni aytmoqchisiz, deputat mahalliy byudjetni boshqarish kerak, nazorat qilish kerak. Xuddi shunday. Lekin deputatlar, mahalliy kengash vakillari, vakillik organlari aynan shu deputatlarning o'zi byudjetni o'marishiga, byudjetni talon-toroj qilmasligiga qanday kafolatlar bor? Bu narsa juda ham qiziqarli savol bo'ldi. Shu eng qiziqarli savoli. Bu narsa endi bu tarafi muammoni, bu tarafi menimcha insonning avvalambor vijdoniga havola bo'ladi degan fikrdaman. Undan ham tashqari siz aytganingizdek, bu narsa juda ham oddiy. Bu narsani tashkillashtirish uchun albatta uchun katta miya, katta fikr, katta ong kerak emas. Shuni avvalambor mana bugungi holatdagi Samarqand viloyatini qiyosda aytadigan bo'lsak, bizani viloyat hokimimiz juda yaxshi inson. Nimaga yaxshi inson deyishni asoslab bera olaman. Oxirgi 3 yil yoki 4 yil yoki 5 yil qolaversa 2 yil ichida sayyor qabul bo'lib, aholi bilan yuzma-yuz ko'rishib, uni iqtisodiy yoki ijtimoiy kelib chiqishidan qat'iy nazar yuzma-yuz gaplashib, ularning dardini o'rganayotgan edi. Xuddi shu inson kabi vijdoni bor, vijdoni pok, haqiqatdan shu millatni ichida o'zini ichidan o'sgan, o'zini ichidan bo'ladigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, menimcha bu byudjetni pulini o'marishdan menimcha maqsad bo'lmaydi. Demak, kafolat bor. Kafolat bor, chunki xalq o'zini sevgili insonini xalqni o'zi saylash kerak. Agar xalqni o'zi saylasa, misol uchun qanaqa? Ko'zi to'q, o'zi to'q, misol usti o'zi bilan o'zini har doimiy bir mashg'uloti bor inson bo'ladigan bo'lsa, unga xalqni qaytanga berish qiziqroq bo'ladi. Nimaga deganda, misol aytadigan bo'lsangiz, hech kim naryoqqa qolib keta olmaydi, bor boyligini ham, boshqasini ham. O'zbek oliy himmat millat bilasiz. Lekin xalq saylash kerak o'zi sevgan insonni deyapsiz. Lekin o'tgan saylovda 22-dekabr kuni bo'lib o'tgan saylovda juda ko'p qalloblar, juda ko'p soxtaliklar, ovozlarni soxtalashtirish to'g'risida xabarlar kelib chiqdi, videolar tarqaldi. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekistondagi saylov tizimida nima uchun bunday muammolar keng kuzatilmoqda? Shu boya yuqorida aytganimdek, saylov tizimidagi eng asosiy muammolar chunki bu yerda hozir aynan o'sha kengash, hozir mahalliy kengashlar o'sha aynan shahar yoki qolaversa o'sha viloyat yoki qolaversa yana respublika byudjetini taqsimlashda va uni to'g'ri ishlatilishini nazorat qilganligi uchun ma'lum bir ba'zi bir rahbarlar, qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir vatanparvar desak to'g'ri bo'ladi ularda endi qo'shtirnoq ichidagi vatanparvar rahbarlar ular o'sha davlatimizdagi ma'lum bir islohotlarga qarama-qarshi ruhda yoki kayfiyatda bo'lganligi aslida bu menimcha men shaxsan shunaqa deb hisoblayman. Prezidentga yoki rejimga bo'lgan xiyonat bu. Aynan o'sha to'g'ri yo'nalishdagi insonlarni yoki to'g'ri maqsaddagi insonlarni yo'ldan urish, ya'ni o'ziga qulay va o'zi uchun ma'qul bo'lgan insonni deputat bo'lib o'tishini xohlash deb hisoblayman. Boshqa hech narsa emas. Bu yilgi saylov Yangi saylovlar, yangi O'zbekiston shiori ostida o'tdi. Nima deb o'ylaysiz? Haqiqiy ahvol, haqiqiy holat, ommani ko'rib turgan vaziyat bu shiorga qanchalik mos keladi? Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar albatta bu ancha mos keladi desak bo'ladi. Sababi odatda oldingi biz bilganimiz, men o'zim aytganimdek, otamiz siyosat
chi bo'lganligi va tadbirkor bo'lganligi inobatga olgan holda yoki boshqa holatlarda farqli o'laroq undan ancha farqli o'laroq nisbatan ancha shaffof bo'ldi. Shaffof deganda kuzatuvchilar bemalol kameralarga tushirishdi, telefonlarga tushirishdi. Ichki ishlar xodimlari misol uchun saylov jarayoniga umuman aralashmadi. Ular misol saylov uchastkadan tashqarida yoki faqatgina xavfsizlikka e'tibor berishdi. Nerdagi asosiy muammolar o'sha amanasi, o'sha saylov uchastkasini ichidagi rais yoki shunga aloqador yoki o'shani mo'uniga aloqador ishlar bo'lmasa boshqa bunaqa muammo bo'lgani yo'q. Lekin juda ko'p videolar internetga, ijtimoiy tarmoqlarda tarqab ketdi. Ya'ni saylov uchastkasi rasmiylari va kuzatuvchilar o'rtasidagi turli ixtiloflarni ko'rish mumkin bu videolarda. Bunday vaziyatlarni qanday baholaysiz? Nomzod sifatida, bu saylovda bevosita ishtirok etgan odam sifatida. Bu aslida nimadan o'ta bir odillikka, ochiqlikka uni buzmasdan yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, o'shani bir o'zgartirmasdan bir narsaga erishish mumkin emasda. O'sha holatda aytadigan bo'lsak, o'sha saylov agar jarayonlarida misol o'sha bir xato, kamchiliklar bo'lmaganida, ertaga shu xatolarni tuzata olmasligimiz mumkin edi. Bu bizlarga bundanda qimmatroqqa tushishi mumkin edi. Shu jarayonlarda borligi ham o'zi aslida shu saylov jarayonlarini shaffofroq bo'lishiga, adolatliroq bo'lishiga bir menimcha katta xizmat qiladi deb o'ylayman. Aynan o'sha narsa uchun ham saylovdagi bu yilda yoki bu safar kuzatilgan kamchiliklar kelajakda kuzatilmasligi uchun menimcha to'g'ri dars bo'ladi deb o'ylayman. Bu darsdan kim xulosa chiqarish kerak? Bundan albatta Markaziy saylov komissiyasi ham xulosa chiqarish kerak. Bu darsdan nomzodlar ham xulosa chiqarish kerak. Mana misol uchun ko'p holatlarda kuzatuvchilarning bitta katta xatosi. Misol uchun O'zbekiston saylov kodeksining 30-moddasida aytib qo'yilgan misol bayonnomadan nusxa olish yoki bayonnomadan nusxa olish masalasi nazarda tutilgan. O'sha bayonnomadan nusxani so'rash kerak, talab qilish kerak. Endi har kim meni muammo emas, bu bunday emas, bu bunday emas desak, unaqa zamonlar o'tdi. Endi mana hozir prezidentimiz o'zi shaffoflikka chaqiribdi, adolatga chaqiribdi, o'zi aytibdi, tanqid qilinglar debdi. Tanqid bu kelajak mevasi. Shunga kurash olib borishimiz kerak. Endi loqaydlik bu bizlarda muammomiz, eng katta muammomiz. Befarqlik, loqaydlik ertaga katta muammolarni keltirib chiqadi. Aynan o'shuning uchun e'tiborli bo'lishimiz kerak. Kelajagimizga o'zimiz to'g'ri baho berishimiz kerak. Ertaga misol 5 yil ichida ertaga ancha narsa o'zgarishi mumkin. Ancha narsa yaxshi tarafga o'zgarishi mumkin. Sizga yuqorida o'zimiz o'zaro gaplashganimizda ham aytdik, mana misol ma'lum bir sport kompleksi qurilgan yoki ma'lum bir poliklinika qurilgan, ma'lum bir o'quv dargoh qurilgan. O'shanaqa bo'lishiga qurilayotgan paytida bu narsani albatta har qanday prokuror yoki har qanday davlatdagi kuchlatar idora vakili kelib buni o'zidan o'zi muammoni qo'zg'olmaydi yoki muammodan o'zidan o'zi jinoiy ish ocholmaydi. Bu yerda nima qilinadi? Oddiy deputat, ya'ni xalq vakili yoki xalq noibi, o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, o'sha kishi boradida so'raydi, aka 1 milliard davlat tomonidan sizga mana shu binoga ajratilgan. Shuni smeta hujjatlarini menga taqdim eting deb u narsani so'raydigan inson deputat bo'ladi aslida. O'sha narsani so'raganda bu ancha tejamkor bo'ladi, keyin ertaga bundan ma'lum bir xodimlar to'g'ri xulosa chiqaradi. Kimgadir javobgarlikka tortiladi, kimdir yana boshqa narsaga. 5-yanvar kuni ikkinchi turda saylovda ishtirok etasiz. Demak, birinchi turda 50% yetarli ovoz to'plamagansiz. Bu nimani anglatadi? Saylovoldi kampaniyani yaxshi o'tkazmaganingizmi yoki faol bo'lmaganingiz nima? Nima uchun yetarli ovoz ola olmadingiz? Albatta kimgadir yoqarlola kim atirgul shaydosi deydi. Kimdir balki O'zlik deb partiyasiga qiziqqandir, kimdir yoki balki o'shani dasturlariga qiziqqandir. Menimcha aynan bitta partiyaga emas, aynan nomzodga ovoz berish kerak. Endi kimdir chiroyli qosh ko'zi uchun, yana kimdir balki partiyasini nomi chiroyli bo'lganligi uchun ovoz bergandir. Insonlarni hammani ham qalbidan joy topa olmaysiz. Elektorat katta, boyagi saylovchilar ko'p, hamma turli tuman. Kimdir aytadi, bu milliy tiklanish faqat millatchilar yoki faqat milliy an'analarimiz yo'q. Partiyadan yoki maqsad, bizning partiyamizdan maqsad avvalambor o'zimizning milliy urf-odatlarimizga va o'zimizning oddiy kundalik bizlar o'zbek tili urf-odatlari
hiç yomon tarafı yok. Müslüman durup odaklarının yomon kemçilik, kemçilik tarafları yok. O'sha narsalarga asoslangan iqtisodiy jarayon va o'sha narsalarga asoslangan ijtimoiy jarayonni tashkil etish. Mana hozir o'zimizda to'ylar, hashamatlar bor. O'zbek o'zini qiynab tashagan. Aynan o'zbekni qarzdor bo'lishi, aynan chet elga borib ishlashi va kosasini oqirmasligi ham o'sha to'ylarning oqibatida. 10 minglab, 20 minglab misol uchun insonlar o'zicha dollar yig'ishadi. A nima yig'adi? Bitta bir kunda bitta to'y qilib o'tkazib yeb ichib yorish uchun. Bu bizlar bu maqsadda yashashimiz kerak emas. Mahmud Xo'ja Behbudiy bobolarimiz aytgan, ziyolilarimiz, o'sha bizning jadidchilarimiz aytgan, bizlar yashashdan maqsad farzandlarimizga to'g'ri aql, to'g'ri tarbiyani berishimiz kerak, ta'limni berishimiz kerak. Universitetlarda, chet el universitetlarida o'sha pullarni o'qish uchun safarbar qilsak agar yaxshi bo'ladi. Kechirasiz. Maqsad siyosiy partiyani qaysi qanday partiya bo'lmasin, to'y kabi maishiy jarayonlar deylik, shunday to'y kabi maishiy jarayonlarni nazorat qilishi qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Maishiy jarayonlarni nazorat qilish emas, mana bizlarda milliy tiklanish partiyasini yana bir marta aytaman, asosiy fikri insonni o'zi o'zgarmasa, jamiyatni o'zgartirish qiyin. Misol, inson o'zi o'zgarishga intilishi kerak. Haqiqatdan ham bizlarda to'y yoki mana bu ma'lum bir maraka yoki tug'ilgan kun degan bayramlar misol ikkilamchi ekanligi, uchlamchi ekanligini tushunish kerak. Hozir bizning ko'p xalqimizda juda ko'p qismi bugungi kun bilan yoki qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, qornini to'ydirish bilan mashg'ul bo'lib qolgan. Keling, saylov mavzusiga qaytsak yana, aksar xorijiy kuzatuvchilar, saylovni bevosita kuzatgan xorijliklar ko'plab nomzodlarning dasturlari bir-biriga juda o'xshashligi, dasturlar asosan umumiy gaplardan iboratligini aytib tanqid qilishdi. Sizning saylovoldi dasturingiz boshqa nomzodlarningidan qanchalik farq qilar edi? O'zi sizning dasturingiz nimadan iborat edi? Mening dasturim asosan birmuncha farqli boshqa nomzodlarnikidan, chunki dasturimni o'zim ishlab chiqqanman. Chunki umumiy dastur hammani dasturidan bizlardan nima aytmoqchisiz? Boshqa nomzodlar o'zi ishlamaydi dasturda. Chunki chunki partiya ishlab beradi ko'pchilikka. Menga ham misol uchun partiya o'zini variantini taklif qildi. Men unga o'zimning qo'shimchalarimni kiritdim. O'shundan kelib chiqqan holda men o'zimning dasturimni yanada mukammallashtirdim. Buni hamma tan olgan, energetika bo'yicha O'zbekistonda muammolarimiz ko'p. Aynan energetika bo'yicha gaz, svet muammosi bugungi kunda bundan ko'paysa kelajakda ko'payadi, undan kamayish, kamaymasligini yolg'on gapirmasdan tan olishimiz kerak. Mana meni saylov oldi dasturimdan alternativ issiqlik manbaylari va energiyalardan foydalanish. Biz alternativ issiqlik manbayi bo'lmish energetika qanaqa energetika manbaylari bor? Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, quyosh energiyasi. O'zbekiston quyoshli mamlakat. 365 kun kun bo'ladigan bo'lsa, 330 kun bor. Kam ta'minlangan odamni uyiga quyosh batareyasini qo'yish bugungi kunda imkonsiz. O'shani imkoniyatli qilish. Qanaqa qilib imkoniyatli qilamiz? O'sha shahar byudjetidan kam ta'minlanganlarga, imkoniyati cheklanganlarga ajratiladigan pullar bor. Undan tashqari homiyliklar bor. Ma'lum bir homiyliklardan foydalangan holda uzoq muddatli qarz bank garant bo'ladi, qolaversa shahar hokimiyati garant bo'ladi, nuroniylar jamiyati garant bo'ladi. Xuddi shunday nimadir boquvchisini yo'qotganlar bor, xalqaro tashkilotlar bor. Ular hammasi homiylik qilgan taqdirda hammani boshini bir joyga yig'ib kambag'al odamga yoki kam ta'minlangan insonga, o'zimizning tilda aytadigan bo'lsak, shu kam ta'minlangan insonga ko'p muddatda, uzoq muddatga bo'lib-bo'lib foizsiz to'lashni imkoniyatini qilsak bo'ladi. Bu taklif, bu reja mamlakatda mavjud energetika bo'hronini muammosini qay darajada yechishi mumkin? Bu reja, bu taklifga endi bu uchun albatta kattaroq kuchlar albatta kirish kerak. Kattaroq integral, misol uchun ko'p kishi birlashib bir yoqadan bosh chiqarib kurashish kerak. Men o'zimni hududim bo'yicha ayta olamanki, o'zimni hududim bo'yicha muammolarni yechishga ko'zim yetganligi uchun aynan shahar kengashiga nomzodimni qo'yganman. Shu sababli misol chet ellik aytayapman hamkorlar yoki investorlar tomonidan bu narsalarni tashkillashtirib, ishlab chiqarib va uniga xizmat ko'rsatishni ham amalga oshirsa bo'ladi. U uchun siz aytayotganingiz uchun butun respublika bo'yicha energetika bo'hronini yechish uchun buni energetika vazirligi darajasida muammoni bo'yniga olib, tan olib muammoni yechish uchun qat'iy kamar bog'lash kerak, bel bog'lash kerak. Misol transformatorni ichindagini almashtirganingiz bilan u transformator 100 ta xo'jalikka yarasha qo'yilgan bo'lsa, u yerda endi allaqachon 400 ta xo'jalik yashayapti. Ikkinchi tur 5-yanvarda bo'lib o'tadi. O'zbekistonda 20 dan ortiq okrugda nomzodlar yetarlicha ovoz ololmagan. Shu sababli bu okruglarda ikkinchi tur o'tkaziladi.
Bu nimadan dalolat? Birinchi tur yaxshi o'tmagandanmi yoki haqiqatan shaffof o'tganidanmi? Endi bu yerda ikki xil sabablar bor. Ba'zi bir joylarda sayt aytganingizdek balki qanaqadir ma'noda shaffof o'tmagandir. Qanaqadir joyda shaffof. Men o'sha ayni aytayotganim o'sha keraksiz kandidatlar. Men biz bilamiz 10 yil oldingi, 15 yil oldingi saylovlarda ko'rganmiz, kuzatganmiz, ovoz berganmiz borib. Hozir 30 yoshda bo'lishimizga qaramasdan o'sha saylovlarda borib 16-18 yoshimizdan beri qatnashayotgan bo'lsak, ko'rganmiz. Nomunosib kandidatlar, aniqrog'i nomzodlar. Menimcha saylovlarda ishtirok etishi aynan o'sha shaffoflikda yoki insonlarda chalg'ishiga sababchi bo'lyapti deb o'ylayman. Siz aytganingizdek, dasturlar ularda bir xil. Ularda nimasi bir xil? Endi uni chiroyli ko'ziga yoki partiyasining chiroyli nomiga qiziqib odamlar ovoz berib chalg'ishyapti deb o'ylayman. Shu sabab muammo. Asosiy bu endi bu yerda haqiqatan kimnidir yoqimtoyi, kimnidir erkatoyi bo'lishi mumkin. U ham ma'lum bir sabab bo'lishi mumkin, lekin u tom ma'noda hamma unga sababchi emas deb o'ylayman. Albatta, shu 22 ta okrugdan balki 5 tasi kimnidir yoqimtoyi, erkatoyi o'tmay qolganidan qaytadan saylov bo'layotgandir. 5 tasida haqiqatan shaffoflik shunaqa tortishuvlar shu narsani keltirib chiqarayotgandir. Yana 5 tasida saylov uchastkalarining noxolisligi bo'yicha aytganimdek, kimgadir bog'liqligi nimagadir bog'liqlik. Xuddi shunaqa keladigan bo'lsak, bu yerda hamma muammo bor. Bular bizga bu saylov albatta men o'ylayman, O'zbekiston, yangi O'zbekiston, ya'ni yangi saylovlar degan o'sha shior ostida haqiqatan bir guruchni deydi, saragi sarakka, puchak puchakka, ya'ni nimani muammolarda yuzaga chiqishiga va yaxshi yomon ajralishiga qanaqadir ma'noda debocha bo'ldi deb o'ylayman. Insonlarni haqiqatan men nomzodimni qo'ysam saylanolar ekanman, men nomzodimni qo'ysam kurashsam bo'lar ekan degan qiziqishlarga, motivatsiyalarga undadi deb o'ylayman. Bundan keyin bundan ham chiroyli saylov bo'lishiga, odamlarimizning hayotga loqayd bo'lmasligini so'rab tilab qolaman.